Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar, akalar. Yangi partiya qo'zini go'zallaridan, zo'rlaridan, xudo xohlasa, qora kishmishlaridan yetib kelgan akalar, manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Hoji akamning xonadonidamiz. Xo'p, akalar, mana qo'z sezon boshlandi. Sizlarga tayyor jumlarini olib, boqishga tayyor qilib, akalar, go'zallaridan terib olib kelib qo'yibdi. Xudo xohlasa, hop, ustozimizni o'zlari yo'q. Shogirdlarim bilan video ko'ramiz. A, Davronbek. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Aka. Sog'lik, Qalaysiz, yaxshimi? sog'lik, yaxshimi? Qo'zilarni go'zallari ketdi. Haqiqiy udorlardan keldi aka. Mana Cho'ntak to'ldiradiganlarini o'zlari. Haqiqiy sifatlari a'lo darajada. Standart. Bir xilda ekan a jonivorlar. Bahoraveradigan variantlar aka. Akalar, hafta kuniga bugun payshanba. Sanamiz 3 aprel 2025-yil. Mana akalar, yangi qo'zini go'zal zo'rlaridan, bu tomonga chidagi yaxshilaridan yetib kelgan. Hammasi standart. Bir qo'ra ekan a? Soni nechta? Soni 36. Mana anchadan beri kutgan dehqon akalarimizga, oh, Jahongir zo'ridan a? Ha. Haqiqiy go'zal aka. Haqiqiy yirik qo'zi. Junlari ham tayyor olingan. Juda noyoblaridan aka. Soni 36 ta. Soni 36 ta aka. Yosh oyligi 4 oylik, shunaqa atrofida qo'zilar. 4-5 oylik, a? 4 oylik bo'lsa 4 kerak. oylik, 5 oylik u atrofida. Buni endi tepasida bo'lmaganmiz. Jonivor o'zi qo'chqorga o'xshab ketibdi bular. Hammasi badanlari zo'r, sutga to'ygan qo'zilar. Hammasi yaxshi. Gap yo'q. Hammasini maza qilib boqish kerak. Mana akalar. Quloqlari aksariyat butun aka. Bitta ikkita bo'lmasa, qolgani butun. Tayyor qilib oldirib qo'y. Tayyor mana boqishga. Bemalol ozgina kepayni berib, maza qilib xohlasa duo qilib boqaverasizlar akalar. Puli Yaxshi arzon narsa. kelibdi aka buni. Puli? Ha, puli arzon. Pulida ha, hamma gap. Hamma gap narxida aka. Yeb ichishi, sog'liklariga bir hafta kafolatlari bor, ha? Ha, behijolat sinab olishaveradi aka. Mana akalar, qo'zilar hammasi o'ynab законный holatda. Azat aka, o'ylab turishini qarang, hammasi standart. Bir kishi olib boqsa, yaxshi baraka topadi. Gap yo'q. Lekin haqiqatdan ham akalar, tor qo'zilar. Haqiqatdan zo'r. Hop, Davronbek, bular endi nechi puldan? Buni narxi aka 3 million 31 yo'q narx. 28 dan bo'lsa оптом ketdi aka. Оптом ga. Ha, оптом ga 2 million 800 dan bo'lsa, доставка lari bepul, O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Ketaveradi 2 million 800 dan. Hech kimda aytgani bo'lmaydi aka. Mana shu telefon qilsa hammasini olaman Yana desa, bormi o'tadigan ha, joyi? o'tadigan Nechi joyi puldan? bor aka. Mayda-juda qilmayman. Ayting. 100 mingdan o'tib beraman aka. 2 million 700 mingdan bo'ladimi shunda? Eldan 200 ming, 300 ming arzon qo'ydi aka. Bizdan olgan odam baraka topsin. Mana. Yeb ichishiga bir hafta kafolati bor, ha? Ichiga bir hafta 10 kun Bo'ldi. behijolat sinab olish. Men ham so'raveraymi? Endi haqi so'ramay qo'ying aka. 2,5 dan tekis. Yo'q, 2,5 dan aka, hech qayerda bermaydi buni. Bo'lmaydimi 2,5 dan bir Ha, joyda? 2,5 dan. Ko'ryapsiz, 28, 29, 3 millionga da qo'yishyapti aka. 200 ming, 300 ming arzon bo'lsin, duo qilib, maza qilib Xalq maza qilsin, ha? Xalq maza qilsin. Bo'ldi. Tushiring bo'lmasa Davronbek narxini. Bo'ldi. Yana bitta. Oxirgi Yo'lida, narxini ha, aytaymi? Taqalgani. Bo'ldi, 50 mingni o'tib beraman aka. Ammo undan oshiq bir so'm ham o'tib berolmayman. Yana bundan keyingi bormi chiqadigan? Bundan keyingi yana bir partiya bor aka. Bo'ldi. Alloh 50 barakasini mingdan bersin. 2 million 650 dan 2 million bo'ladimi? 650 dan ketdi. Доставка si O'zbekiston bepul. bo'ylab. Bor, доставка si bor. Barbar aka. Xo'p, akalar, 2 million 650 ming so'mdan. Olsin, mana 200 ming, Mana. 250 ming arzon, 28, 29, 3 millionga da qo'yilyapti turgan qo'zilar aka. Shunaqa sotilyapti. Ha, shunaqa sotilyapti. Mana 2 million 650 mingdan доставка lari bor. Gap yo'q. Yeb ichishi, sog'lik salomatliklari hamma joyi законный. Mana o'ynab turgan akalar bu. Hali kasal kusal qo'y bo'lsa, qon yuzi o'zi po'dadan ajrab qoladi. 36 ta maza qilib bir joyda boqaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilaman, shaxsan ideal holatda qo'zilar. Dumbalari ham tikka tikka osilib, huni yo'q ketmaydi semirganda akalar. Bo'lmasam keyingi partiyaga navbat beramiz. Sog' bo'linglar, salom. Aka, boqqan odam. Akalar, ikkinchi partiyamizga haqiqiy go'zallaridan, noyoblaridan Davronbek, nimaga bular bekitib qo'ydilar? Yirik variant aka. Kattalariga jonivorlar. Mana akalar, ko'zini qarang. Xudo xohlasa bo'ladigan narsalar boshidan ma'lum deganda haqiqiy bo'ladigan zo'r qo'zilar aka. Yirik aka, yemlayveraveradigan variant. Buni qarang. O'tda ham a'lo darajada sifatlari ham hamma joylari kelishgan. Hammaga nasib qilsin. Hammani xonadonida o'zlari xohlagancha 50 tami, 100 tami, qancha xohlasa shuncha boqish nasib qilsin. Mana akalar. Qo'zilarga lekin от души gap yo'q. Boqqan odamga ming rahmat deyish kerak mana akalar. Ha, Jahongir, Qo'zini ko'ryapsizmi? Go'zallar ekan, ha? Sinjutda bu. Tozasida. Uzunligini qarang aka, uzunligini. Gap yo'q. Hammasi standart. O'chanaga buni ham pasti yo'q ichida. Hammasi zo'r. Dumbalari ham osilgan dumbasi yo'q buni ichida. Mana aka, uzoqdan ham bitta olib qo'yay. Bo'ldi, mana turaversin chashida. Mana akalar. Mashaalloh, o'ta go'zal. Maza qilib boqadi og'a odam aka. Haqiqiy maza qilib boqadigan ekan, ha? Buni ichida ham pasti yo'q, hammasi standart. Olib borib boqishaveradi mana. Maza qilib. Tayyor jullarni oldirib qo'ydi. Olib borib shunday boqish xolos. Narxichi? Istiqboqchilikka maza qilib boqilar. Narxi. Bo'ladigan necha minut aka? Ha, taqalgani. 3,5 nima emas. 3 million 400dan bo'lsa, Buni berasizmi? Baraka qilish kerak yo'q. Taqalganini aytaman. 3 million 400dan ketdi Kino aka. ishlash kerak yo'q, bitta spektakl qilib. 3 million 400dan aka. 3 million 400 mingdan. 3,5 bunaqa narx yo'q. 3 million 400dan. O'tadigan joyi bormi, yo'qmi? Shuni Endi ayting. buni ham aytganim bo'lmaydi. Ozmoz o'tib beraman. Xayri bor. Qanchadan? 200 ming o'tib berasizmi? 200 ming emas, 50 ming o'tib beraman. O'zi aytdimi, bo'ladiganini 50 ming aytaman. yarashmaydi. Danga. Hoji akam bo'lganda 100, kami 100 o'tadi. Bo'ldi, 100 dan o'tdim aka. Siz obunachi. 3 million 200 mingdan. Ha, 3 million. Yo'q, ha, 3 million 300 dan ketdi. 3 million 300 dan. Ha. Доставка si O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketdi aka. Barbar aka mana. Ketaveradi. Akalar, 3 biz million просто 300 mana ming, ha? просто narxini sal tushirib, kelishtirib qo'ydik va xolasi o'zlaring telefon qilib bemalol savdolashib olaverasizlar. Baraka bo'ldi, sotilib ketdi. 3,5dan ham bermaydi-da, qo'zini ko'ryapsizmi? Qo'zilarga молодец. Buni boqqan egasiga ming rahmat. Yana buni olib boqadigan odamlar maza qiladi inshaalloh. Mana. O'zini qarang. Buni yetib, buni tagida akalar ancha mehnat turibdi. Biz hech narsa qilganimiz yo'q. Biz kelib, mana junini oldirib qo'yildi. Sotilyapti, to'g'rimi, to'g'rimi? Buni boqqan odam qadriga yetadi baribir. Mana video qilib qo'yapmiz. Bizdan hech qanaqa bir mehnat, katta ish qilganimiz yo'q. Buni olib boqadigan odam ham maza qilsin ilohi. Haqiqiy boqib qo'yibdi-da. Молодец. Haqiqiy boqib qo'yibdi. Buni boqqan odamni ham otasiga rahmat. Qo'zilar haqiqiy zo'r. Gap yo'q akalar. Yana bitta bormi? Bir dona urug'likka qo'chqor bor. Gibrid variantidan, ha? Gibrid variantida. Udarini. Hop, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, bo'lmasam biz keyingi partiyani ko'rsatamiz.